5 muhim tashabbus O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish va ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha ilgari surilgan g'oyadir. Ulardan birinchi tashabbus yoshlarni musiqa, adabiyot, rassomchilik va san'atning boshqa turlariga qiziqtirishni oshirish, iste'dodini yuzaga chiqarishdan iborat. Bizning Sirdaryo pedagogika texnikumimizda aynan mana shu 5 tashabbusning birinchi tashabbusi bo'yicha bizda ijodiy qobiliyatlar to'garagi tashkil etilgan. To'garak tashkil etilgandan beri mana shu yerda o'qib yurgan talabalarimizning juda ko'p qismi aynan shu qiziqishlari tufayli bizning to'garagimizga a'zo bo'lgan. To'garagimizda 4 bo'lim asosida, ya'ni birinchisi rasm chizish, applikatsiya ishlari, loyiha plastilin ishlari, qurish yasash kabi ishlar bilan mashg'ul bo'ladi. Shulardan qizlarimiz rassomchilikka qiziqqanlar rasm chizishadi. Applikatsiya ishlarida bizlar kviling, mozaika, applikatsiyaning turli xil usullari, ya'ni mazmunli, sujetli applikatsiya turlarini yasashyapti. Keyin 5 ta markaz bo'yicha turli xil ko'rgazmalar yasab, ko'rgazmalar tashkil etilib, ularda qatnashib boryapmiz. Qizlarning yutuqlari juda ham yaxshi. Biz qizlarimizdan bundan kelajakda o'sha bo'sh vaqtlarni mazmunli o'tkazish uchun bundan-da yaxshi ishlar olib borishga harakat qilamiz.